Do'stlar, qaranglar, hozir ko'pchilik yozyapti. Bilolda akkaunti bormi, Instagrami bormi deyapti. Buni Instagrami yo'q. Hozir, do'stlar, mani bilasizlar, hali Ledik akkauntim bor edi. Shuni shunga berib yuboryapman. Rozi bo'lsalar, shunga berib yuboryapman. Ledik, akkaunt senga. Ha. Ledik. Ha. Akkaunt. Ha. Akkaunt dedimmi? Inglizchasi nima? Profil. Ha, profil. Profil! Senga berib yuboraman. 29 mingta. Shunaqa. Ha. Senga. Ha. Ha, videoni bunday qilib ulab yuramiz. Bunday qilib. Bunday hech qilib bir narsa qilib ulab yuramiz. Okay. Like 13, Ha? 13, Nima takin? 13,000. Umuman tushunmayapman hozir ketdi. Do'stlar, tumanni qaranglar, mana. 160 deb qo'ygan maniki bor yana. Bu 160 ta o'lay agar yo'q bo'lib ketadi, to'g'rimi? Ha. Mashina 100 tezlikda, 160 tezlikda yo'q bo'lib ketadi. Tumanda, mana tumanda. Ha. Yurolmaydi-yu. Xullas, do'stlar, kuzatinglar, ish qilib to'g'ri ketyapmiz. Mana hech narsa yo'q, hech narsa ko'rinmayapti. Mayli, inshaalloh ketyapmiz mana. Kilometers.